Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari hamda podpischilar. O'tgan safar videoroligimizda o'zbek oshini tayyorlagan edik. Bu safar xudo xolasa o'zbek milliy taomlaridan biri bo'lgan dimlama tayyorlaymiz. O'ylaymanki, o'tgan safarga tayyorlagan o'zbek oshi yurtdoshlarimizga o'z foydasi tegdi degan umiddaman. Sababi chet elga hamma ham ovqat tayyorlashni o'rganib O'zbekistonda kelmagan. Shaxsan ular qatorida o'zim ham. Shuning uchun nima demoqchiman? Bu safargi ovqatimiz ham o'ylaymanki o'z foydasi tegadi. Chin dildan harakat qilsangiz xuddi o'zidek o'xshatsa bo'ladi. Birinchi safar o'xshamasligi mumkin, ikkinchi safar o'xshamasligi mumkin, uchinchi safar albatta o'xshaydi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, comment qoldirib, yaqin do'stlaringizga podelitsiya qilib, qo'llab-quvvatlashni unutmang. Ha, sizga aytayapman. Albatta sizga aytayapman. Kanalda o'z qo'lingizni qoldiring. Kanalda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Men yaxshi suxandon emasman. Shuning uchun gapirayotgan vaqtda kamchiliklar bo'lsa, avvalambor ming bor uzr so'rayman. Qo'ldan kelgancha harakatdamiz. Va xudo xolasa bundan buyon sekin-sekin hayajonni ham yo'qotib olamiz degan umiddaman. Qani unda ketdik. Ovqatimiz uchun kerakli bo'lgan masalliqlar bilan tanishtirib o'taman. Demak, buning uchun bizga kerak bo'ladi birinchi navbatda go'sht va karam hamda pomidor, piyoz, sabzi, kartoshka hamda ziravorlar. Va tuz hamda qozonlar kerak bo'ladi. Demak, masalliqlarimizning optim ko'rinishi. Demak, ovqatimizga mana shu masalliqlar kerak bo'ladi. Biz hammasini hozir tayyorlab olganmiz. Demak, boshlaymiz. Demak, aziz yurtdoshlar, demak, har doimgidek birinchi navbatda qozonga nazar tashlaymiz birinchi o'rinda. Biz qozonimizni yuvib oldik va pustoy qozonga hech qanaqa gazni yoqmasdan oldin masalliqlarimizni terib olamiz. Go'shimizni taxlab olamiz. Endi bu go'shga keladigan bo'lsak, O'zbekistonimizni o'zimizni qo'y go'shti yaxshi, chunki ularni yog'i ham bor. Bu koreyskiy go'sht unchalik talabga yaxshi javob bermaydi. Mazasi ham unchalik yaxshi emas. Shuning uchun go'sht yaxshi bo'lmaganligi uchun, yog'i kam bo'lganligi uchun O'zbekistondan keltirilgan, demak, qo'y yog'dan qo'shamiz. Bu erib juda ham mazali bo'ladi. Va undan keyin esa kartoshkani ikkiga bo'lib tashlab olamiz. Aziz do'stlar, go'shtga tuz sepishni unutibmiz. Demak, tuz sepamiz ozgina. Demak, kartoshkamizni ham joylashtirib oldik. Endigi navbat piyozga.
Demek piyozumuz diye bir yerden çıkmamalıyız. Ve bundan ki yine ozgine tuz sipamız. Ve ziravorlarımızdan ama aralaş sipamız. Demek ziravorlarımızda her kıldan faydalanmamız. Ve ondan keyin sabzını joylaştıramız. Endi hamma sabzını har xil to'g'raydi. Shaklini xohlagandek qilib to'g'rashingiz mumkin. Boya qoldirgan ozgina go'shtimiz bor edi, o'shani üstüden teri varamız. Erip yağı pas geçiyordu. Ve cüdeye mazalı bulundu. Ve yine az yine tuz sepemiz. Ve keyingi navbat pomidorlarımızı solamız. Yine ziravorlarımızdan ozgineden sepamız. Ve zira ham sepamız. Va tayyorlab oldik. Va oxirgi navbatda karamni joylaymiz. Karamni to'g'rab olganmiz. Va bo'ldi. Ishimizni tugatdik. Endi qozonimizni qopqog'ini yopamiz. Va gazni yoqamiz. Demek biz hazır tomatni suga aralaştırırken halde tomatni pasta tayyorlab oldik. Bunu çetiden kuyup çıkamız. Bu anca kızarttırıp herhalde pomidor gibi nispeten ham. Demek kuyamız. Ve yapamız. Şimdi ortaça 1,5 saatten 2 saat geçe pas olada kaynaş gerek. Bu şevlen tayyor buladı. Ve yana bir marta kaytarı bu tamam. Tayyorlaşka albatta orunu kuruyun. Ve nihayet dımlamamız pişi yaptı. Mana ahvoli. Yana bir 20 minutda pişib qoladi.